Alaykum Quba Chorva YouTube ishqibozlari, kanalimiz obunachilari. Mana bugun Xudo xolasa sizlarga 4 ta ro'zg'orbop sigirlarimiz bor. Mana ikkinchi tug'ishi bolasi xunajin tayyorlanmagan tabiiy holatda ko'rsatyapmiz. Mana bolachasi xunajin 7 litr, 8 litr suti bor. 25,5 million kami bor. Kamini qilib dastavka vodiy bo'ylab olib borib beramiz. Ikkinchisi birinchi tumsa xunajin. Bolasi novvoscha 5 litr suti bor. Yegichi zo'r, yuvoshligi, xo'raligi joyida. Bo'yi 1.25 plus. 27,5 million kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Mana uchinchi sigirimiz, mana bolasi qizil eston, uchinchi tug'ishi, tishlari 8 kurak. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, to'liq ma'lumotlarini yana telefonda gaplashaveramiz. Mana buni ham 7-8 litr suti bor. Tabiiy holatda mollar ko'rsatilyapti. 25,5 million kami bor. Mana boklari, so'skalari zo'r, hamma narsasi joyida mollarni, hech qanday g'ubor nuqsoni yo'q. Bemalol bir xatta sinash sharti bilan berilaveradi. 25,5 million kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Mana birinchi tumsa xunazinimiz, bolasi novvoscha, buni ham 8-9 litr suti bor. Hamma mollar mana sog'ib tashalgan, tabiiy holatda ko'rsatilyapti. Ikki kurashi, buni kuragan buzmagan, narigisi ikki kurak. Mana chiroyli holatda 29 million kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkasini ichida qilib beramiz. Xudo xolasa olinglar, baraka topinglar. Kelishtirib olib borib beramiz. Quba Chorva kanalini rivojlantirish maqsadida shuni video qilib qo'yapmiz. Mana YouTube'da obuna bo'linglar, molimizni olasizlarmi, olmaysizlarmi, obuna bo'lib o'rtoqlaringga, sheriklaringga jo'natsalang, mana shu nomerlarga telefon qilib bemalol ma'lumotlar olinaveradi. Mollarimiz birinchi tumsa ikkita bolasi novvos, ikkita bolasi xunajin mollarimiz. Xudo xolasa mana chiroyli holatda mollarni bemalol ko'rishlaring mumkin, telefon qilishlaring mumkin. Xotirjam, yuvoshliklari joyida, sinalgan mollar. Mana maqsad shu Quba Chorva YouTube ishqibozlariga shu kanalimizni rivojlantirish maqsadida qo'yilyapti. Nasib qilsa mollarimizni ham olasizlar, Xudo xolasa. Mana telefon nomerlarimiz og'zaki aytamiz: 97 501 02 52. Quva tuman Akbarobod qishlog'i, Akbar arzonchidan. Xudo xolasa arzon qilib beraman. Insof bilan ozgina foyda bersalaring beraveramiz. Mollar tanijoni sog' hammasi. Mana chiroyli mollar, bo'ylari ham, bo'y bastlari ham hammasi o'ziga yarashgan. Mana bemalol telefon qilishlaring mumkin. Xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib olib borib beramiz. Kanalimiz Iqboljon. Iqboljonga ham likelarni bosib, rahmatlarni aytib, podeshkada bo'linglar, qo'llab-quvvatlaylik, odamimizni ko'paytirib kanalni rivojlantiramiz Xudo xolasa. Rahmat, sog' bo'linglar, bemalol telefon qilinglar, ikkilanmasdan shularni Xudo xolasa yetkazib beramiz nasib qilib qolsa, Xudo xolasa.